Assalomu alaykum. Kanalimiz a'zolari. Bugun Choyni piyola loyihasini davom ettiramiz. Bugun qiziqarli narsalarni o'rganamiz, ya'ni mato simulyatsiyasi orqali parda yaratamiz, oyna yaratamiz va environment map yaratamiz. Buni hozir videoda ko'rasizlar, nima demoqchiligimni. Yani world map deyimiz, HDRI 360 gradisli rasm bilan world yarata olamiz. Ve sahnamizdagi yorug'lik o'sha rasmdan olinadi, rasmdan quyoshdan olinadi. Demak, kiramiz. Xo'p. Mana bu oxirgi ko'rinishi modelimizni. Renderga kiradigan bo'lsak, mana bu yoqda hozir men EV real time render deyman, cycles ga o'tadigan bo'lsak. Xo'p, birinchi marta biroz vaqt oladi. Ko'rishingiz mumkin, atrofda hech narsa yo'q, faqat kulrang rang bor va sahnamiz ham faqatgina mana bu light bilan yoritilgan. Agar men bu lightni o'chirsam, qorong'ilashadi anchagina. Solib o'tamizmi? Klavishlarni yoqib qo'yaman. Qaysi klavish bosganimni ko'rishingiz uchun. Demak, birinchi pardani yarata olamiz. Bularni o'chiramiz. O'chirmaymiz, yashirib turamiz. Va plane'dan foydalanamiz parda uchun. Agar birorta model, birorta obyektni tanlagan bo'lsangiz, o'sha obyektni oldidan qarash uchun mana bu klaviaturamizni o'ng tomonda, ya'ni kalkulyatorga o'xshagan qismida bor raqamlar o'sha joyda katta 0 raqamini yonida nuqta bor. O'sha nuqtani bossangiz oldiga keladi. Numpaddan nuqtani bosamiz. Xo'p. Demak, oldidan qaraymiz. Buni 90 darajaga qayiramiz. Mana buramiz. Yoki rotate qilamiz. RX 90. Bundan qaraymiz, chekramiz. Xo'p, mato uchun bizning modelimizda bizning o'sha meshda poligonli tarli darajada bo'lish kerak. Buning uchun subdivide qilamiz va mana bu yerda 60 marta subdivide qilamiz. Mana qarasangiz, mana poligonlar ancha ko'paydi. Endi vertex select moduga o'tamiz. Ya'ni mana bu yerda 1 ni bossangiz ham bo'ladi. Endi birinchi qiladigan ishimiz guruhlarga biriktiramiz. Yuqoridagi qatordagi vertexlar nima uchun? Chunki mana shu vertexlar ushlab turadi pardani. Shuning uchun ham shularni bir guruhga biriktiramiz va assignni bosish esdan chiqmasin. Keyingi qiladigan ishimiz shape key. Birinchi bazaviy shape key, keyin o'zgargan shape key. Buni SX qilamiz biroz, chunki parda yig'ilgan bo'ladi. Ko'pincha biroz bir-biriga bunaqa teks bo'lmaydi. Ko'pincha shuning uchun ham shape key qolamiz. Mana qarasangiz, endi shape key orqali o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, 0 da mana bu timeline bilan ishlaymiz biroz simulyatsiyalarda. Ya'ni simulyatsiya bu animatsiya orqali qilinadi. Masalan, play bosganda simulyatsiya ishlaydi. Xo'p, buning uchun 0 da biz 0 qilamiz buni. I bilan keyframe yaratamiz. 40-chi kadrda ham 1 qilamiz va I bilan keyframe yaratamiz. Endi qarasangiz, oldindan qaralsa oldidan wireframe ya'ni yaxshiroq ko'rinadi mana. O'zgarish ko'rishingiz mumkin. Plane bo'lsa o'zgaradi mana. Sekin. Endi keyingi qiladigan ishimiz biz yangi tabga o'tamiz. Mana bu yerga o'zi ko'p kirmaymiz mana bu tabga, ya'ni bu bizani o'sha asosan meshni nastroykalar bilan ishlaydigan tab. Physics tabdan simulyatsiyalar bilan ishlaymiz. Mana bu physics tab, ya'ni fizika fizikaviy jarayonlarni yaratish uchun. Bu yerda close'ni tanlaymiz. Close va mato. Matoni presetlari va oldindan belgilangan, masalan, hop, paxta yoki mana bu tanlashingiz mumkin. Men silkni tanlayman, ya'ni shoy matoni. Parda uchun yaxshiroq. Bu yerda biz collision, ya'ni to'qnashuvlarda self collision yoqishimiz kerak, ya'ni o'ziga to'qnashish. Ya'ni mato o'zigadan o'tib ketish kerak emas, to'qnashib to'xtash kerak. Masofa juda ham muhim, masofani kichikroq qilishimiz kerak. 0.01 yaxshi variant. Shape'dan bize boyagi mana bu tepadagi vertex grouplarni pin group
görüş vertikslendirilir, yani pin bu ushlab turish, yani zakrepit qilish degani. Va menimcha tayyor. Play'ni bossak, sekin pardamiz yaratiladi. Parda yaratish juda ham oson bo'ladi. Umuman mato bu bilan ishlash juda ham oson va qulay Blender'da va juda ham tez. 120'da to'xtatamiz. Mana. Mana bunaqa ko'rinish bo'lsa, 4x kvadrat ko'rinishli bo'lsa, shade smooth qilamiz va ajoyib ko'rinishga keladi. Endi shape key'larni o'chiramiz, bize kerak emas. Shape key'lar bize kerak emas, chunki mana modifierni bize apply qilamiz, ya'ni mana shu nima uchun modifier? Chunki o'sha simulyatsiyadan foydalanganimizda class simulation avtomatik tarzda modifier qo'shiladi, class modifier. Buni apply qilamiz va bizani meshimiz, ya'ni pardamiz shu holatda saqlanadi. Buni xohlagancha o'zgartirishimiz mumkin, masalan. Keyinchalik masalan pardamizni xohlagan holatga keltirishimiz mumkin, lekin hozir o'zi juda ham yaxshi turibdi. Endi parda tayyor. Xo'p, boshqa obyektlarni ham ko'rsatamiz. Ko'rib turibsizlar, pardamiz juda ham kichkina. Demak, pardani tepaga chiqaramiz. GZ kattalashtiramiz S bilan. Xo'p. Yana ham biroz katta qilsak, GZ katta bo'lib ketdi. GZ tepaga yaqinlashtiramiz. Taxminan mana shu ko'rinishda yondan qaraymiz va GY bilan pardani devorga yaqinlashtiramiz. Mana shu holat yaxshi. Solid view'da ko'rishimiz mumkin pardani. Bu oynani ham parda bilan yopamiz. Buning uchun duplikat bilan instance bilan ishlasa yaxshiroq. Ya'ni scenani og'irlashtirib yubormaydi, lekin hozir tezroq bitirish uchun shuni duplikat qilamiz. Shift B Shift D bilan sichqonchani birlatsanglar o'zi kopiya qiladi. O'ng tugma bilan joyga qaytaramiz. R 90, 90 gradus buramiz. Yoki minus 90. R minus 90. Bunaqasiga buramiz. Oldi bir xil bo'lishi uchun. Mana bu yoqqa qo'yamiz parda. Buni ikkita pardamiz ham tayyor. Lekin mana bu oynadan bizga, mana bu oynadan bizga yorug'lik tushirmoqchimiz. Shuning uchun ham oynani, pardani biroz suramiz. X oqi bo'yicha. Mana biroz ochamiz mana bu oynani. Chunki hozir bizga yorug'lik tushiramiz. Demak, endi navbat oynalarni yaratishga, derazalarni. İkkita face'ni ajratib olamiz. Xo'p, ikkita face'ni P bilan loft obyektga ajratamiz va boshqa obyektlarni o'chirib turamiz. Faqat shu bilan ishlaymiz. Oyna derazan oynalarini yaratish uchun Ctrl R bilan key bo'la olamiz. Endi face select va I'ni 2 marta bosamiz. Qarabsizki, oynamiz deyarli tayyor. Mana bu ramkasi ichidagi oyna. Bunga ramkaga alohida material, oynaga alohida material beramiz. Lekin birinchi qilishimiz kerak bo'lgan ish, qarasanglar, juda ham ingichka, bunaqa bo'lmaydi. Oyna sal qalinroq bo'ladi. Buning uchun modifier beramiz. Solidify, ya'ni qalinlashtirish. Oynamiz taxminan yarim santimetr qilamiz va material beramiz. Mana modifierdan solidify modifier berdim. Endi materialdan yangi material beramiz oynaga. Material, window, yoki oyna deyishinglar mumkin, deraza deyish mumkin. Va yana bitta material beramiz. Glass, window glass, ya'ni oynani, derazani oyna qismi. Xo'p, endi buni ajratib olish uchun, xo'p, faqat viewport displayni o'zida ajratish uchun biroz o'zgartiramiz. Yo'q, oyna oqtiroq qilsin, mayli, oynamiz oqtiroq qilsin. Agar sizlar bitta obyektdek tushdi material bermoqchi bo'lsanglar, buning uchun edit moddan esan qilamiz. Edit modga kiramiz, kerakli hududni, kerakli qismni tanlaymiz va qaysi material kerak bo'lsa, o'shani belgilab esan qilamiz. Qarasanglar, xo'p, oynamizni biroz viewport displayda biroz ko'k rangga o'tkazamiz. Mana bu faqat viewport displayda shunaqa ko'rinadi. Renderda buni umuman farqi yo'q. Renderda bir xil render uchun asosan mana bu surface ni o'zgartirishimiz kerak. Endi
glass material beramiz. Glass material berishdan oldin qiziqarli qismga yetib keldi, ya'ni environment yaratamiz. Boshqa modellarni ochib olamiz. Xo'p, hozir kirsak mana renderga boyayotgandiki, faqat kulrang rang bor. Senamizda boshqa narsa yo'q. Buning uchun bu world yaratish uchun mana bu yerda node editordan world'ni tanlaymiz. Hozir faqat background color kulrang bo'lib turibdi. Buni rangini o'zgartirishingiz mumkin, o'zingiz xohlagan masalan, osmon qilishimiz mumkin, yorug'lashtirishimiz mumkin, lekin bizga bu kerak emas, rang emas. Real rasm kerak bizga. Buning uchun HDRI degan rasmlar bo'ladi o'zi maxsus shu world yaratish uchun. Buning uchun biz texture'dan environment texture'ni tanlaymiz va ulaymiz. Agar hech qanday texture yo'q bo'lsa, pink color bo'ladi, ya'ni kulrang. Rozovi. Mana men mana bu yerda open qilasizlar va internetdan HDRI rasm topib kompyuterimizga saqlay qilib, mana saqlay qilganman. Men buni tanlayman va qarabsizlarki, atrofimiz real tusga kiradi. Endi ko'rib turibsizlar, yorug'lik bu tomondan berildi. Hozir yorug'lik bizga oyna tomondan kelish kerak, o'shaning uchun ham buni o'zgartiramiz. Ctrl T bilan environment mapping node ochamiz. Ctrl T bilan, agar Ctrl T ishlamasa node wrangler degan add-onni aktivatsiya qilish kerak. Xo'p, mana bu yerdan biz Z o'qi bo'yicha aylantiramiz, chunki mana rotationda Z o'qi bo'yicha aylantirishimiz kerak. Demak, orqaga yurishimiz kerak. Taxminan quyosh bizga mana shu tomondan tushsa bo'ladi, ya'ni mana shu burchakdan tushsa bo'ladi, yoki yana ham minus 90 menimcha yaxshi, mana shunaqa tushsa bo'ladi. Mana quyosh nuri shu tomondan tushib turibdi. Endi glass material qo'shsak bunga, mana buni window glassni principle emas glass qilsak va roughnessni ham kamaytiramiz, normal qilamiz, juda ham kam 0.5 qilamiz, ya'ni oyna silliqroq bo'lishi kerak, qattiq bo'lishi kerak emas va renderga kiramiz. Mana ko'rib turibsizlar, oynadan tashqari ko'rinadi, lekin oyna avtomatik bizga hozircha quyosh nurini ichkariga o'tkazmayapti, mana ko'rib turibsizlar. Buning uchun oynaga biroz o'zgartirish kiritishimiz kerak. Xo'p, object modega o'tamiz node editordan va oynaga bizga o'zgartirish kiritamiz. Shift A, shader, mix shader, ikkita shaderni mix qilish uchun mix shaderni foydalanamiz. Oyna bilan bizga transparent, ya'ni shaffoflik shaderini birgalikda ishlatamiz yorug'likni o'tkazish uchun. Shader. Endi mana biroz bo'lsa ham yorug'lik o'tdi. Endi yorug'lik kuchliroq bo'lishi uchun mana buni oshiramiz. Biroz mana oshirsa yorug'lik yana ham kuchli beriladi. Mana bu pardaga tushdi. Yana ham yorug'likni kuchaytirish uchun biz world'dan world'ni strength, ya'ni kuchini oshirishimiz mumkin. Masalan 2. Har tomonlama yorug' bo'ladi. Atrof ham yorug'lashdi. Mana quyosh nuri ham kuchaydi va ichkaridagi yorug'lik ham biroz kuchaydi. Buni yana ham kuchaytirish uchun biz buyoqdagi nastroykalarni o'zgartirishimiz mumkin. Color managementda exposure, ya'ni yorug'lik qismi bor. Filmic look, lookni ham high contrast, ya'ni yaxshiroq, chiroyliroq ko'rinadi mana. Va exposure'ni ham biroz oshirsak bo'ladi. 0 bo'lmasa 0.4. Mana. Yana ham yorug'lashdi ekran. Yoki 0.6. Demak, bugungi videomiz shunday iborat edi. Keyingi videolarda devorga, polga va pardaga, shiftga material beramiz alohida va yana ham chiroyli ko'rinishga keltiramiz. O'zingizlar o'rgangansizlar, mana men bu choyning piyolalarga va mana stolga material bergan darslarimizda o'rgangansizlar. Agar o'rganmagan bo'lsangiz, o'sha darslarni tomosha qilinglar. Obyektga material berish haqidagi darslarni.
va harakat qilinglar, o'zingizlar pardaga, devorga, polga alohida material berib, chiroyli sahna yaratishga urininglar va tepada mana pardamiz tepasi ham hozir havoda muallaq turibdi pardamiz. Qanaqadir o'sha metal obyekt, metal model qo'shinglar pardani tutib turadigan. Harakat qilinglar o'rganishga va oldingi videolarni tomosha qilinglar, qayta-qayta ko'ringlar. Yod bo'lguncha. Demak, bugungi darsda nimadir o'rgangan bo'lsangiz xursandmiz. YouTube'dagi videoga like bosishni unutmanglar, subscribe qilinglar, a'zo bo'linglar. Keyingi darslarda yana ham qiziqarliroq videolar tayyorlashga harakat qilamiz. Va qanaqadir savollar bo'lsa murojaat qilishingiz mumkin. Rahmat tomosha qilganingiz uchun. Salomat bo'linglar.